Sal pastroq, daha. Bunaqasiga turib bering, navbatdagi. Xuddi shu turishda kameraga. Bizlar. Ojon maza qildingizmi? Bu bizni bugungi ijodimiz shu 9 seriyali seriya Oydonni bizga buyruqlar asosida suratga olindi, yozdirildi. Chunki Oyjon aynan ijod qozonida qaynab, Dilbarxon charchadim yig'i-sig'idan, charchadim, mazza qilib komediya o'ynagim kelyapti dedilar. Menimcha ham Oyjonning ichki tuyg'ulari adashmadi, chunki xalqimiz komediyani sog'indi. Qo'ldan kelgancha harakat qildik va bugungi syomka haqida mana Oyjonning fikrlari. Maza qildim, o'zi deyishadi-ku, hayotda hamma narsa niyatga bog'liq. Bu jamoada avvalambor teatr, kino aktyorlari yig'ilganligidan xursandman. Professional, bir chiroyli jamoa bo'ldi. O'ylaymanki, adashmadik va nasib qilsa inshaalloh chiroyli prosmotrlarni bersin. Nima bo'lsa ham avvalambor muxlislarimiz uchun, bizni tomoshabinlarimiz uchun qo'ldan kelguncha og'ir komediya janriga qo'l urdik. Iloyim yuzimiz yorug' bo'lsin. Kattakon rahmat Ojon.